أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم hürmetli arkadaşlar. Soru ve cevaplarla programımızın insan arkadaşlarından çok. Bugünkü programımızda ruzuğa alakadar meselelerle sohbetimiz. Orada bilen anlamadığım ki Cenab-ı Ramazan eyvallah nasıl tanıştırmak. Bugünkü programımızın aziz mehmeni Hayat-ı İslam ulemalar birlikte reis vekili Mahmutcan Damoğlan. Damoğlan'la bütün partnerimiz Allah razı olsun. Allah razı olsun. Birinci soru Ruzul'un Obat ve şer'i mühendisliğine bu hakta karındaşlığımızda ve Ruzul Kırmızı'nda Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Thumma amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aldı bilen bütün dünyadaki halkımızdaki ve şundakla Müslümanlarınki ruzu münasebeti bilen ulan hemmeylerini tebrikleymen. Allah subhanahu ve taala bütün Müslümanlarını ve cümleden Şarkı Türkistan Müslümanlarını bu ayne taat ibadet bilen ötküzüşke Allah nasip etsin. Allah subhanahu ve taala umumi Müslümanlarınki taat ibadetlerini kabul kılıp Müslümanların beşideki zulüm ve haftalık musibetlerini Allah öz kudretiyle kütürüversin ve şundakla bütün Müslümanlara muş zulüm karşı hareket kılışka irade, iman ata kılsın. Bu sual karta Arap dilinde as-siyam degan bu söz Kur'an-ı Kerim'de şu biz biladigan yani Ramazan ayı maksat kılınan asasda Kur'an-ı Kerim'de 7 o'rinda siyam degan söz kelgan. Bu siyam degan aslida lug'at ma'nosi nima desa bir narsadan to'xtash. Masalan Sami'anil kelam desa yani gap qilishdan to'xtash degan gap. Yoki to'xtash olsun. Tamak yeyishdan to'xtash olsun. Şu tuğallıqның üzerine Arap dilinde şu same deb ataydı. Lekin Kur'an-ı Kerim'de siyam degan söz şu şeriatda maksat kılıngan şer'i ma'no bilen kelgan. Yani tang atqandan başlap gün kirgechirek bo'lgan mush vaqtda yemek içmekten ve şundaqlı er-ayallık münasebettin to'xtashni maqsad qilgan asosda Kur'an-ı Kerim'de 7 o'rinda bu siyam degan söz kelgan. Fakat bir yadlam savm degan söz kelgan. Bu Sure Kahf'da faquli inni nazartu lir-rahmani savma falan ukellimel yevme insiya degan müşahede savm degan bu lafz bu atalgı kelgan. Bu yerdeki savmның ma'nosi nima desa men gap qilmayman, shukturman degan ma'noda. Siyam degan atalgı yuqorida degandek shar'iy ma'nosi bilan, ya'ni tong atqandan boshlab kech bo'lgan kun kirgichilak shu xil narsadan, ya'ni yemek içmekten ve shundaqla shahvatdan to'xtash maqsad qilingan. Bunun shar'iy ma'nosi shu. Lekin hadislarda Peygamber Aleyhisselam'ın hadislerinde savun degan sözün üzümü şu şer'i Ramazan'ı tutuş degan maqsadda savunun üzümü şu ma'noda kelgan. Şu hadislerin qatoridan kullu amalu ibnu adama lah illa savun fe innehu li ve ana eczi bihi degan müşahadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşahadiki savun degan sözün üzü şu şer'i
biz biladigan, musulmonlar biladigan Ramazanning o'zi shu. Buningga hamda adab yuzidan, yani adab yuzidan mush Ramazanning hurmatiga rioya qilish, bu Ramazanni ulug'lash maqsadida va shundaqla buzuq so'zlar, nachar ishlardan saqlanishning o'zimi mush Ramazan, yani savm degan ma'nininki ostiga kirdi. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Leysa as-siyamu minal akli veş-şurb ve innema as-siyamu minar-rafasi vel-lagw" deb hadis kelgan. Demek Ramazanning o'zi, haqiqiy Ramazan degan faqat yemek içmekdilan o'zini to'sash, cheklash, to'xtash emas, balki shundaqli gap so'z va qalaymaqan ishlardanmi to'xtashning o'zini o'z yarado deb tunishtirgan. Shuning uchun bu Ramazanninki lug'at va shundaqli shar'iy ma'nosi yuqorida bayon qilingan shaklda bo'ldi. Rahmat Damola, endi ikkinchi savolimizga kelsak, ro'zaning hukmini islomda buni tushuntirib bersak bo'lardi. Musulmonlar tarixdan buyon tunib kelgan haqiqatlarning biri Ramazanninki farz ekanligi, ya'ni Ramazan ibodati islomninki 5 asosining biri. Arkanul İslam deb atiladigan 5 turli ibodat va amal va bunun biri Ramazan. Allah subhanahu ve taala bu haqda Qur'oni Karimda "Ya eyyuhellezina amanu kutiba aleykumus-siyamu kema kutiba alellezina min qablikum la'allakum tattaqun." İman etgan müminler, sizlarga Ramazanning ro'zasini tutish farz qilindi. Bu Ramazanning sizlarga farz qilinishdagi asas g'oya, maqsad nimadan iborat desa, sizlarni bu Ramazan taqvodorlikqa, Allohdan qo'rqishga, ya'ni Alloh buyurganini qilib, Alloh cheklagandan yenishga elib borsin degan maqsadda Ramazan farz qilindi deb bu oyatni bayon qilgan va buningdan boshqa yana shahru ramazanallazi unzila fihil Qur'an deb boshqa nurg'un oyatlar bor. Vaqt munosabati bilan hamma oyatni o'ttirib qo'yishninki o'rni yo'q. Yuqorida degandek 7 yerda bu Ramazan to'g'riliq 7 oyatda bayon qilingan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Buniyal İslam ala 5" degan hadisning o'zida, ya'ni islom 5 asos qurildi degan hadisning o'zida shu 5 ning biri Ramazanning ro'zasini tutish deb bayon qilgan va yana nurg'un hadislarda har qanday bir odam kelib islom degan nima deb islomning nimaligini so'rasa, Peygamberimiz iman etish deb shuning qatoridan Ramazanning ro'zasini tutish deb bayon qilib berdi. Shuning uchun Qur'onda bo'lsin, hadisda bo'lsin, bu Ramazanning farzligi, vojibligi to'g'riliq nurg'un oyat, nurg'un hadislar bor ve musulmonlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin zamanından başlap ta bugünkü kadar umumi musulmonlar bu Ramazanning farz ekanligiga kelgan, birlikka kelgan, bu bir musulmonligining dalili, musulmonligining pakiti Ramazanning ro'zasini tutish. Shunga olimlarimiz qanday bir odam Ramazanning vojib ekanligini, farz ekanligini bilib turib, bu Ramazanninki farzligini inkor qilsa kafir bo'ladi. Bilib turib tutmasa inkor qilmaydi ekan, lekin bilib turib tutmasa bu ig'ir gunohkor, fosiq. Hatto ba'zi olimlarimiz bunda odamni agar oshkor iftor qilib, ya'ni oshkor tomoq yeb yursa, islom davlati buni tutish lozim, so'rab qo'yish lozim degan mush hukmlarni olimlarimiz bayon qilgan, o'tirib qo'ygan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Ramazan tutmagan odamninki jinoyatininki qiyomat kunidagi azobining ne kadar ig'ir bo'lganligini bayon qilib, Abi Umama radıyallahu anhu bayon qilgan bir hadisda Peygamberimizningki o'zining tushida ikki odamning kelib Rasulullohning biligidan tutib bir tog'ning ustiga chiqqanligi, bu yerda dovzaxda azoblanayotgan nurg'un kishilarning inirgan ovozlarini anglaganligi,
Şundan keyin Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu qanday adam desa, dozaq azaplanayotganlar deb u ikkilarninki xabar berganligi ve ondan keyin bir qism insonlarninki o'zining putlaridan bir qism insonlarninki putlaridan issiqlik holatda azaplanayotganligi, bularninki og'izlaridan, yuzlaridan, quloqlaridan qon eqiyotganligini ko'rgan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi ve sellem bular qanday adam deb bu ikkilandan Rasululloh so'rgan vaqtda bu ikkilan bular sening ummatining ichidan Ramazon tutmay qasddan Ramazonni buzib iftor qilib o'tgan, ya'ni tamoq yeb kunduzcho cheklangan vaqtda yemek ichmak yeb shahvatini joyida qilib mushunda Ramazonga beparvo qaragan kishilar deb xabar bergan. Demak, bu hadisdan Ramazonni qasddan tutmagan insonning jinoyatining naqadar ig'irligi, qattiq azobga duchor bo'lganligi chiqib turdi. İmam Buxoriy rahimahulloh muallaq holatda rivoyat qilgan, bayon qilgan bir hadisda qandoq bir odam Ramazonning ro'zasini qasddan tutmasa, ya'ni bir kunlik ro'zani qasddan tutmasa, bu inson zaman bo'yi Ramazon tutsimi, bu bir kunlik Ramazonninki joyda ado qilinmaydi, ya'ni bir kunlik Ramazonning qasddan buzib o'tgan o'rinda turolmaydi degan hadisni bayon qilgan. Shuning uchun musulmonlardan, umumiy xalqimizdan bu Ramazonga alohida qarab, alohida ko'ngil bo'lib, beparvolik yoki shaytonning nafsining havoyining kaynik kirib bu Ramazon tutmaydigan chet elliklardan boshqalarning ta'sirini bu haqni tutmaydi ekan, bu yuraverdi ekan deb biz vatandan tortib alohida hurmatlab, ulug'lab kelgan bu Ramazonni alohida ulug'lashimiz, hurmatlashimiz lozim. Bugungi kunda zalim Xitoylar xalqimizni Ramazon tutishni cheklayotgan, majburiy bir narsa yeyishga xalqimizni zo'rlayotgan shunday bir kunda Xitoyga qarshi turish, zalim bo'lgan o'zimizning qarshiligini ifodalashning bir yo'li Xitoy cheklayotgan Ramazondan iborat bu ibodatni texm ulug'lab, texm mustahkam esilganligimizning o'zi nima desa, bizning Xitoy qarshi turganligimiz, zalimga qarshi turganligimiz bo'ldi. Allah subhanahu va taolo hammamizni bu Ramazonni ulug'lab joy tutishni nasib etsin. Rahmat davomlar, Allah razı olsun. Endi tövendeki sualga kelsak, bu Ramazonninki kirganligini qanday isbotlaymiz, qaysi orqali bilamiz? Bu haqda shunday bilan birga biz Turkiyadagilar qachon tutishimiz kerak? Bu haqda shunday bildirsak. Bu Ramazonninki kirishini isbotlashni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinci olarak Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu ve teala yes'elûneke anil ehillah kul hiye mevâkitu linnâsi vel hac deb alâhide bu Müslümanlar halk senden ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ay hakkını soraydı. Yani bu ayının çıkıp kiriş, bu ehval hakkını soraydı. Tam bulağı cevap vergin ki bu ay diyen bir alamet. Vaktinin alameti, hecden alameti dep Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu ve teala bunu bayan kıygan. Yani hecden kirgenliğini nimi qarab bilmez, ay qarab bilmez. Ramazan'ın kirgenliğini nimi asasen bilmez, ay qarab bilmez. Yani ayının hareketi olan bütün ibadetlerin ki sen Ramazan bilen hecden vakti ayının hareketi olan belgirindir. Her kandak ibadetinin vakti, namazının vakti mu adette günün hareketi olan belgirindir. Demek aynı Allah subhanahu ve taala malum ibadetlerin ki beş undaklı umumi vaktinin alamet kıygan. Bu Allah'ın öz kudreti olan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ne? Nimiga bağlıgan dese özünün sözüne ayıqı bağlıgan. Yani ayının körülüşüge bağlıgan. Nime degan dese bu vaqtda sumu liru'yatihi ve fturu liru'yatihi. Ayını körüş bilen Ramazan kiripti. Yani Şaban'ın ayninki tükenligine Şaban'ın ayını körsen var. Ramazan'ın ay adette
29-30 bo'ldi degan Peygamberimiz sallallohu alayhi. Lekin ko'pincha holatda 29 bo'lganligi umumiy dalillardan chiqib turdi. Agar sizlar oyni ko'rolmay qolsanglar, ya'ni havo tutgan, oyni ko'rolmay qolgan sharoit ostida Sha'bonni 30 ga to'liqlanglar. Ya'ni Sha'bonni 30 qilib andin tutinglar. Agar oyni ko'rib qolsangiz, Şaban 29 bo'lsa, keyin sizlar Ramazonni tutsanglar bo'ladi deganni bayon qilgan. Demak, oyni ko'rashga Ramazonning vaqtining kirganligini Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam shu yuqorqi hadisida bayon qilgan. Shundoq bo'lg'achqa. Shundaqmi? Shundoq bo'lg'achqa Ramazonni oyni ko'rishga Ramazonning farzligi, vaqtining kirganligi oyni ko'rishga bog'langan bu hadisning o'zida. Shuning uchun havo chiqqan oyni ko'rishga to'san yo'qki, bunday sharoit ostida oyni ko'rish bilan Ramazonning vaqti kirgan bo'ladi. Lekin hammadan ko'rish kerakmi? Desa albatta yo'q. Ya'ni musulmonlar, jumhur olimlar Ramazonni tutish uchun adolatlik bir odamning oyni ko'rganligi bir shaharda, bir rayonda bu yetarli degan. Lekin Ramazonni tugutib, Ramazon hayit bo'ldi deyish uchun ikki odam kerak degan. Ikki odam. Lekin umumiy tarafdan ikki odamning guvohlik qabul qilinadi bu masalada. Ramazonning kirish vaqtini belgilash masalasida. Agar havo tuqib qolsa, u chaqda Sha'ban oyini 30 qilib, keyin Ramazonni boshlaymiz. Bugungi kunda zaman taraqqiy qilib, quyoshning harakati bilan, hisob bilan Ramazon tutsak bo'lamdi, bo'lmamdi degan ba'zi davlatlar, chunki mushuning bilan tayindigan ahvollar bor degan qarashlar o'tirib chiqilib, olimlarimiz bu haqda ko'pincha olimlar nima ittifoq desa, bugun to'g'ri bu hisob orqali kuzatish uskunalarining taraqqiy qilishi orqali, xususan hisob orqali oyninki qaysi vaqt chiqadiganligi, qaysi o'rinda chiqadiganligi nihoyat aniq belgilandi. Masalan, Istanbulda oy ko'rinadi falan tarixda, yoki Qohirada oy ko'rinadi falan tarixda desa, shu tadqiqot orqali bu asos to'g'ri chiqadi. Bu faqat oyni ko'rishga osonlashganligini bugungi kunda, oyni ko'rishning naqadar osonlashganligini musulmonlar tushuntirdi. Unda bo'lgandan keyin shu rayonlarda falan vaqtda, pustan tarixda Şabanning, Ramazonning oyini ko'rgani bo'ladi degan bu burundan belgilangandan keyin shu vaqtda bir necha odam yoki shu davlatdan ashinaga maxsus odam ajratib shu kurashga ma'lum o'rinlarga oyni kuzatish uskunalarini bekitdi bugungi kunda jiq davlatlar. Unda bo'lgandan keyin shu yerga chiqib oyni ko'rib, undan keyin Ramazonning farz ekanligini belgilash, bu ham hisobdan, ya'ni bugungi taraqqiyotdan foydalanganlik va shundaqli Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam hadisiga mucho amal qilganlar buni o'tirib qo'ygan va shundaqla umumiy tarafdan bir yerda masalan Saudiyada ya İstanbulda, Turkiyada masalan oy ko'radi, dunyoning hamma yeridagi musulmonlar shunga amal qilish lozimmi yoki her shahar, her davlat, her rayon o'zininki oy ko'rish ko'rmaslikka bog'lash lozimmi bu ibodatninki kirganlik vaqtini Ramazonning degan vaqtda olimlarimiz biraz tarashlatish qilishgan bu haqda. Lekin kuchlab qarash nima desa, vaqtda alohida cho'ng farq bo'lmagan, kechada birlashadigan, kecha asos o'xshash yoki ma'lum darajada 1-2 soat farq bo'lsa-mu, kechada vaqt birlashadigan davlatlarda ma'lum bir rayonda ko'rgan bo'lsa, butun shu kechasi odatda vaqtda birlik tepildigan davlatlarning hamma yeridagi musulmonlar shunga amal qilishi lozim
Eğer keçiri vakit birleşmeydiğen mesela hazır Şimali Amerika'dayız. Adeta 15-16 saat farklı manda rayonlu dünyada. Bunda rayonla okazı keçiri fakat birleşmeydiğen ise şu rayondaki kişiler aykırı kişi şuların bu lazım degan qarashni o'ttirib qo'ygan. Çünkü sahabalarning zamanı sınımı adeta Şam bilan Madinaninki o'xshash bo'lmaganlik haqida Kurayb radhiyallohu anhudan bir hadis bayon qilingan. Lekin bu hadisni olimlarimiz birinchi Ibn Abbosning va Madinadagilarning buni amal qilmasligi balki bu bo'lg'achqa bu voqelikni bayon qilgan. Amal qilmagan bo'lishi mumkin degan qarashdan bo'lgan. Ve nurgun bu haftalık fıkhi alimler talaş tartışma qilgan. Lekin Kur'an-ı Kerim'deki delil nima desa, "Femen şehide minkum ash-shahra falyasum." Qandaq bir odam sizlarning ishini ayni ko'rgan bo'lsa, Ramazon tutsin degan umumiy buyruq bo'lg'achqa, shunga kechisi vaqt birlashadigan davlatlarda qaysi bir davlat ay ko'rgan bo'lsa, boshqa davlatlar shu bo'yicha tutsa, arzligi buni isbotlanadi. Lekin bu yerde bir muhim yana bir nokta var. Mesela bazı vakti Saudi bilen Türkiye'ninki yoki Saudi bilen Suriye'nin yana bir devletinin o'xshamaydigan ahvolları shakllangan. Mesela Sudan, Saudi desek o'xshamaydigan vaqtlar bo'lgan. Bundaq bo'lgan vaqtda aslida shar'iy hukm, asli kuchli dalil bilan Qur'oni Karimning oyati bilan isbotlangan hukm o'xshash bo'ldi. Lekin o'xshash bo'lmadi. O'xshash bo'lmasligi mayli Sudanning yo Turkiyaning ayırdigan bir tashkil var. Mesela Diyanet qarashli har qaysi davlatlarda hozir ayırdigan kuni va ustunlar va maxsus ayning harakatini kuzatadigan tog'ning ustunlariga bekitgan mushundaq alohida kuzatish kunlari va mutaxassis olimlar var. Bu alimler mesela qaysi bir devlette bugün mesela asıl tünügün ay ko'rgan bo'lsa, yani çarşamba günü bugün Ramazan'ın birinci günü oldu. Elhamdülillah bu yılga jiqbi ixtilof talashlar chiqmadi. Tünügün ayını ko'ranmadi hammadan. Eğer başlaydigan bo'ldik. Yani cuma günü Ramazan'ın birinci günü bo'la oldu dünyanın jiq yerida. Lekin mushundaq o'xshamay qolgan vaqtda mesela bugün Saudi'de başlagan bo'lsa biz ay ko'rdik deb tunigan. Turkiyadagilar yo'q biz ayni ko'rmadik. Bizga nisbatan Ramazon juma kuni degan bo'lsa, Turkiyadagi musulmonlar cho'qim juma kuni tutish lozim. Saudiyadagi Saudiyadagilar tutibdi. Biz shu Kabe'ge, haremge tava ve şu tushgan rayon shu bo'lgandan keyin shu yerga tava tutmaymiz deb ma Turkiyada cho masalan Ramazonni bugun tutaverishning o'zi bu Ramazonning ruhiga bizning dinimizningki maqsad g'oyalariga zid bir ish bo'ladi. Bu din umumiy bizni jamoatlashishga, birlikda harakat qilishga, ibodatlarda birga bo'lishga chaqiradigan bir din. Ve şundaklı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisi bu. Ramazan sizler Ramazan tutkan güne, heyt sizler heyt kıygan güne. De bunu Müslümanların çoğu bağlayan başka hadisler bu hakkı bak. Aşındak boğa çıkan her qaysi devlet ki hususen mesela Türkiye olsun ya başka devletlerde kök sanlık Müslümanlar mesela bugün ay körülmedi. Bunda olgandan keyin biz cuma günü başlaymayız degan bo'lsa, shu yerdagi musulmonlar bilan, shu o'zimizning yurtidagi, o'zimizning davlatidagi musulmonlar bilan birga Ramazon tutish va shundoq shular bilan birga heyt qilishning o'zi, heytni kutaverishning o'zi bu dinning buyuk g'oya maqsadlarininki biri. Shuning uchun qalaniyaga ergishish yo ergashmaslik masalasi emas bu. Müslümanlar her yıl olsa müşna bir talaş tartış ihtilaf buludu. Eğer hem de umumi bütün dünyanı başkurduğun bir Müslüman halifesinin bir soğuğun bosiydi, ya ki cip devletini başkurduğun. Nerede oğun bos şu halife, mesela falan hüküne
Müslümanlığa bizning davlatda, mush xilofatda Ramazan emsi farz deb e'lon qilgan bo'lsa, Ramazonni boshlaymiz degan bo'lsa, hamma ayni tutsa bo'ladi. Lekin hozir bu siyosiy tuzilmalarning xilma-xil bo'lishi, davlatlarning xilma-xil bo'lishi, biz qaraymiz ham bu ishlarga biz siyosat aralashmaydigandir deb o'ylaymiz, yaxshi o'ylasak. Lekin bugungi kunda bu insonlarning hokimiyat sistemasidagilarning qanday o'ylashini uqurolmaydigan bir kun bo'lib qoldi. Mümkün ma'lum siyosiy g'arazlar bilan bu ishlar qalaymigan bo'lish ehtimolligi faqat yo'q emas. Faqat yo'q emas. Lekin biz umumiy musulmonlarning birligi, musulmonlarning islom dinining g'oya maqsadi asosli birlikda. Varka'u ma'ar raki'in masalan Qur'oni Karimda. Wasjudu ma'as sajidin. Nurg'un oyatlar bu vaqtda. Va bo'lgandan keyin şu birlikni vücut çıkarış için her qaysi rayondaki Müslümanlar, şu devletdeki köp sanlık Müslümanlar qaysi gündür Ramazan'la başlagan bolsa, şu gündü tutsa, heyetni qaysi gündü qilgan bolsa, şu gündü qilsa, bu şeriatga zid ish emas. Buni talash-tartib qilib bir qism odamlar masalan, bugungi kunda Ramazan tutib olib, bu yerda e'lon qilmagan bilan Saudiyalar e'lon qildi ya falan davlat e'lon qildilar. Oldin heytni egizpaschilik bo'ladimda. Heyt bo'lgan vaqtda. Bunda ziddiyat terishning o'zi bu Ramazonninki la'allakum tattaqun degan bu büyük g'oyasiga zid, bunga muxolif bir ish bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni birlikda Ramazon tutib, heytni birlikda o'tkazishga nasib etsin. Allah razı olsun da Allah. Yaxşı. Hem de burada kimlerle yaparız? Mesela bunun var bir çıkımı mesela kanda kişiler rüzgâra kanda kişiler nasıl gerek? Ramazan'da asası her kandak bir takalif yani İslam dininden her kandak bir mesuliyet, her kandak bir vacip işler asaslı alahide ayal mesela ayrıldığan meseleler var ve şundakla ayrılmaydıgan meseleler var. Bu Ramazan'ın farzligi alimlerimiz bu xuddi namazga o'xshash tarafı her kandak akıllık Müslüman balağat yetken meyli uğal olsun, meyli kız olsun hemsi farz. Müşakkakçiler bu ayal işkilisi o'xshash. Lekin o'xshamaydigan yeri erlarninki ayolların farq yeri qaysi desa ayollar bo'ladigan oydagi kasal meyli hayz olsun ya nifas olsun ayollar kesiri bo'lgan vaqtda bu chaqda ayollar uchun Ramazon tutish farz emas, balki haram. Ramazon tutish qat'iy to'g'ri emas. U chaqda bu ayol tini sog'lom bo'lsa, shu Ramazondan keyin shu necha kun tutanmagan bo'lsa, ayollar kesili sababidan shu necha kun tutanmagan kunning o'rniga bir kunga bir kun Ramazon tutadi. Ve şundakla erlerge nispeten, meyli ayollarga nispeten bolsun, musafir olgan bolsa, sefer haletide eğer bizini biraz kıyınçılık kaldığan his kıysa, Ramazan'ın tutmusu buludu, keyin ornuğa tutuvası buludu, şu tutanmagan günge. Lekin bugün gerek, asan günlerde, yani sefer vasısı asallaşkan, mesela cinet saatte Saudi'ye kitaleydiğen, ya ki ne kitedilse 4-5 saat kitaleydiğen Avrupa bilen kılıngan seferler. Bunda vakitte bir adam Ramazan tutsun için bunu eyiplaşkı olmaydı. Ben bu farz Ramazan tutumen de tutsa Allah çok onu kubul kılıdı. Allah onun mükafatını caydı birdi. Yani bazı bekçekidin eşep vay bu seferde zat Ramazan tutması gerek. Deydiğim bunda karışlı var, onda emez. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinin içinden Ramazan'da Resulullah bilen birgi kıygan seferde Ramazan tutkalları boğan,
tutmaganları bo'lgan. Tutmaganlarni Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam voy nima ish tutmadimi demagan. Tutganlarni voy Ramazonni buzishing lozim. Chunki biz safarda demagan. Shuning uchun bu bir ruxsat. Bir odam buni tutsa, buni amal qilsa, qat'iy xato emas. Ramazon safar qilgan vaqtda Ramazon tutmasa, yana bir odam men keyin saqlam. Bu safarim net soatlik safar, yani uzun yavog'ini bilan aeroplan net soat borma. Tutaman deb tutaversa, Alloh subhanahu va taolo chuqur buni qabul qiladi, uning mukofotini beradi. Ramazon tutmagan odammo keyin Ramazonni qazosini qilsa, uning mukofotini Alloh subhanahu va taolo. Chunki har odam o'zining tan sog'lomligi va safarninki jafo yoki jafo emasligi shunga qarab ish bo'ldi bu haqda. Shunga endi farz bo'ldi Alloh er ayol hammasiga farz, lekin ayollarninki kasal bo'lgan vaqtda yoki nifosdagi vaqtda bu chiqib ketadi. Ya'ni bular u vaqt farz emas. Hammalarga nisbatan safar qilgan vaqtda farz emas. Ramazon tutish safar qilgan vaqt farz emas. Keyin qazosini qilib olsa bo'ladi. Tutsimi o'zininki har bir safar qilguvchininki ixtiyor. Kasal bo'lib qolsa hamda kasal munosabatlik kasal bo'lib qolsa, bu kasalga Ramazon ta'sir qildigan bo'lsa, ya'ni kesiri og'irlab ketdi ekan masalan, bunda bo'lib qolsa tutmaslik lozim. Bo'lmasa tutsa bo'ladi. Onlar müşahede mesela var da bununla bir yaşlılar konuşulursa mesela hayız şeklindeki keseller vücut tutmasa yaşlılığında bunun mısır caiz vakti çok fazla yana bir de hazırlandı yakın Arap devletlerinde Türkiye'de az bir kısmı adamların ki vardı. Aslında vaba vaktida üniversite kalgan bir vakitte kalkan vücutsa insanın bedeni arzıda gidiyor. Mümkün immunit kişi arzıda da bu vakitte bu kesel zırak çarpış ihtimali var. Şu keselin aldığını eriş için vücut tutmasını bunu da hep sözde Erdoğan'da cemiyette Arap devletlerinde yapılan yüzünde Türkiye'de aldığını var. Bizim Uygurların içinde yok. Burada gösterişti ki elimizdekilerden uygularımız hem de eğer Burak varsa Burak'ta şüşencilası olsa Burak'ın kısaca dokunursak. Birinci olarak Allah Kur'an-ı Kerim'de فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Yani silman işanıldım, kandak bir adam kisel olsa, ya sefer de olsa, o vakitte Ramazan tutmayıp, başka vakitte şunun orununu tuluqlavasın, başka günlerde dedi. Bu yerde فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا dedi. Yani kisel olsa dedi. Kisel olsa, kiselinin vücutta çıkan buluşu bir insanın emeli hakikatte kisel buluşu lazım. Lekin kisel bokkalamamlı ki, mesela bugünkü günde bedenim acizlab, bu şıkta virüs juqqalam olmağa. Mesela kisel bokkalıştın ensirep. Kisel bokkalışının aldığını alımen dep, Ramazan tutmasanız buludu demedi bu ayette. Yani kiselliknin yüzünü şart kıldı. Tutmaslıktan şartı bir adamın hakiki kisel buluşu dedi. Bu birinci nokta. İkinci nokta, tatbikat, yani insanın cismini tatbik almış sahiye alimleri adette insana Ramazan tutuşunun izi meyle Müslümanlığı aşında bir ay tutsun ya ki bu bütün Hristiyanlığın ba, Yahudiydim ba malum farklılık bizimki okşumaydı. Malum net saat dinası yemeydiğen ya malum tamakını yemeydiğen aşında dillada aşında nimban. Tamaktın, içimliktin ürünü çekleydiğen işler var. Yani insanın ki özünün cismini, aşkazını malum net saat tamak yemey, aram aldırışının yüzü bu insanın immunitesini teknik aşırdı diyen tetkikat var. Hemisi bu kuruk gepler, bu cemiyet bulavatkan gepler.
Belki Ramazan aslında çoğu Sahiye Ministerliği yani Sahiye alimlerininki doktorlarının tədqiqatı boyunca bu şu 11 ay işligen yani insanın aşkazını 11 ay her daim harekette hem de. Tamakni hazm qilish bilan, ichimlikni hazm qilish bilan her daim hareketli bo'lgan bu aşkazanning ichki a'zoni bir ay mushundaq ma'lum vaqt buni cheklab turishning o'zi bu insonning immunit kuchini oshirishda, insonning tan sog'lomligini asli keltirishda buning nihoyat roli zo'r deb men o'tirib qo'yalkan olimlar. Ashundaq bo'lgan odatda bizning tevhidlarimiz mi deydi? İnsanın en düşmanı nima deyse jiq yeyish degan gapni bu tarixdan buyon tevhidlarimiz deb kelgan gap. Yani tavoqni jiq yeyverishning o'zi bu insonning badaniga eng ziyonli insonni kasal qiladigan ish mana shundan iborat deb bayon qilgan. Shuning uchun birinchi o'ylab kallamizni aniq bo'lish kerakki, kasal bo'lib qolishdan qo'rqib, Xitoy virusi masalan juqib qolami menga ya ulamı bulamı deb Ramazan tutmaslik bu asli doktorunun qarşısını bilmegenlik, dinning qarşısını çok elbette texim bilmegenlik. Bu doktorlarning tədqiqatı boyunca bu Ramazan tutuşunun o'zi badanga ziyonliq emas, balki badanning immunit kuchini texim oshiradigan alohida bir sabab. Diniy tarafdan esa Qur'oni Karimda yuqorida degandek "Faman kana minkum maridan" sening ishingizdan kasal bo'lsa dedi. Yani kasal bo'lishdan qo'rqib qolgan odam demadi, balki kasal bo'lsa dedi. Ondan ikkinchi bir nuqta bu vaqtda olimlarimiz şu an kasalni turga bo'lganlar. Birinchi turdagi masalan bu Ramazan qat'iy onunga ta'sir qilmaydigan, ziyon yetkazmaydigan Ramazan tutush. Mesela bir yerden zukam bo'lib qoldi. Ya azroq besh og'rib qoldi. Ya azroq qut og'rib qoldi, bir og'rib qoldi. Ramazan tutsa bu kasalga qat'iy ziyoni yo'q o Ramazan'nki. Bunda olsa, bunda odamga nisbatan Ramazan tutishi vacip. İkincisi bir odamda kasal var. Bu kasal Ramazan tutsa Ramazan'nki azroq ziyon yetish ehtimolliği var. Ziyon yetishi aniq emas. Ramazan tutqanlik sabab bilan o kasal ig'irlab ketadigan mandaq bir ahvol yo'q. Lekin ziyon yetish ehtimolliği var. Bunda o'qasho desa, bu odamga nisbatan Ramazan tutish makruh degan. Makruh agar tutsa Allah onun Ramazan'ını qabul qiladi. Tutsa qabul qiladi. Bunda kasallar keyin masalan saqaygan vaqtda Ramazan tutsa azroq ziyni var. Ziyni bulash ehtimolliği var. Bu kimning gapi bilan? Doktorning gapi bilan. Har odam o'zi azroq kasal bo'lib qolsa, men kasal bo'lib qoldim, Ramazan tutsam ziyni oldigan o'xshaydi deb o'zining xiyoli bilan qiysi bo'lgan ish emas bu. Doktor bu odamni ko'rib, siz Ramazan tutsangiz, bu Ramazan siz azroq ziyon yetkazdigandek turdi. Daringizni vaqtida yemaydi ekansiz, masalan. Vaqtida yemasangiz bo'lmaydi u darini. Deb mushundaq dedi. Ziyon yetkazishini aniq belgilamada, lekin ziyon yetkazishi mumkin dedi. Bunda odamga nisbatan shu makruh. Tutsa, lekin durust. Allah qabul qiladi. Tutmay qolsa, keyin uning o'rniga tutuvasi bo'ladi. Uchinchi turdagi kasal bu bir insondagi har doim saqaymas kasal. Saqaymas kasal. Masalan, böğrügün tazalab turishga ehtiyojli odamlar var bu masalan. Har doim böğrekni yuvib tazalab turmuş bo'lmaydigan, suv ichib turmuş bo'lmaydigan. Shunga o'xshagan insonda saqaymaydigan, her daim bunun darisini qo'llanib turmushi bo'lmaydigan zodi bütün doktorlarning ittifoqi bilan Ramazan tutish bu odamga ziyonli. Ramazan bu odamning kasalini texnik ig'irlashtirib o'tirganligi aniq. Mushunda turdagi kasal bo'lib qolsa desa olimlarimiz bunda odamga Ramazan tutish harom deydi. Bundaq odam doktorlarning umumiy ittifoqi bilan bu kasalga Ramazan tutsa zodi ziyonli, bu kasal texnik ig'irlab ketadi deb o'tirib qo'ygan. Isbotlangan mushunda kasal bo'lsa, bundaq odamga
Ramazan tutuş haram. Bu adam Ramazan tutsa taat ibadet kıygan bulmaydı. Belki Allah çekilgen haram işini kıygan buldu. Çünkü bu adam "Femen kâne minkum meridan" diyen ayette xuddi inkar kıygandek muamil kıygan buldu. Şunun için bunu Ramazan'ın hatta kubul kılmaydı Allah subhanahu ve teala diyen alimlerimizin çok bak. Şunun için bundak adam kat'i Ramazan tutması gerek. Bundak sakaymaz kisel adamlar tukum fidya verives buluyordu. Sakaygan vakitta keyin tutamen demey belki bundak kiseller çok derhal tutanmagan Ramazan'a her günüge bir adamga tamak verip fidyanı vakti bilan berip qutuluşu en afzal muşu bu sakaymaz kiselliki adamlarning ahvoli bundak bo'ldi. Shuning uchun bütün halkımızdan bunu beparvolik bilan qarab kasal bo'lishdan qo'rqaydi ekanman deb kasal bo'lib qolamanmi deb qat'iy Ramazon tutmaslik ig'ir jinoyat, ig'ir harom xato ishni qilganlik va shuning bilan birga kasalning ig'irlashishi aniq turib Ramazon doktorlar zardisan Ramazon aniq ziyonli kasalning ig'irlab turib hayoting xavfga uchraydi da'vatgan turib Ramazan tutuşunun üzümü çok, bu mu haramdı, hata işini kıyalım. Allah razı olsun. En ahırda sorunuz bu çıkmalarını kaç yaşa kirgende rüzgârsız buyuruş gerek. Bu konuda mesela bağlı oğlanlar buna rüzgâr tarifliyor. Hem de bağlı oğlan 10 yaş, 13 yaş, 13 yaş çıkmalar var. Bunların bazıları kısımlıklar tutuyor, bazıları atanesi rüzgâr köndüreş için buyuruşlar tutuyor. Bu önemli. Bazılarımız kaç yaştan başlayıp buyuruş gerek, köndüreş gerek, kaç yaşta tutması olmaydı. Bu hayatta böyle kendimiz ölçsek. Bu vaqtda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçük balını sizler 7 yaş kirgen vakitte namaz okuşup burunla 10 yaş kirgen vakitte namaz okumasa burunla yani orada bir şeyleri sunduruyor diyen gap emesem diyen gap emes o belki azrak bir korkutuş için edeplanlar demekçe bu şundak buyurgan namaz karta şu an alimlerimiz bağımlı 10 yaş vaktinin tatip takat kılar İslam Ramazan tutuşka köndürüş aslı vacip emez. Namaz mı vacip emas de aslı 10 yaşlık balığa. Lekin namazı köndürüş için Peygamberimiz şu yol yoruqni bizi ko'rsatgan. Şunun için xuddi shuningdek Ramazan'ı mı köndürüş için men o balı 8 yaşlı olsun ya 9 yaşlı olsun ya 10 yaşlı olsun Ramazan'ı yaxshi ko'rib ko'ngilish için güneş için şu vaqtda balalarni köndürse bo'ldi o. Bunu o'tirib qo'ygan şu bala uni taqat qila oladigan bo'lsa takat kılaraydan küçüydiren bolsa. Eğer küçü yetmey, Musulma çık gitti, vay ben Ramazan'da buzu yutman dep mesela esir oldu, saat 5 oldu değil, 2 saat var tekrar ya 3 saat var. Bunda olup kalsın, vay sen zaten tutuşun lazım. Sen nimide tutkan de, tutkan diken zaten bunu tuluklu musan bulmaydı dep balını zorlasak bulmaydı. Tamam sen bir şey sivet balam dep, ağaçtan saat 4 kişi, 5 kişi, köngelligim var asla atigende tamak yediren bala bu çok iş. Bu şimdi akılıp köndürüş lazım. Sen başlagandan keyin atigende niyet kıygandan keyin zaten çidişin gerek dep zorlasak olmaydı. Bu doğru emas. Peki atigende biz öyle bir soruluk yap mesela atanı söylem billa balla. Ondan keyin andın saat 3 kişi ya 4 kişi tamak yemey. Ben Ramazan tuttum dep bir xil hoşluk mis kılıdım bala. Ramazan tuttum çoğu optum hemen dep üzülüm anda. His kılgan ahvalım var. Aşına boğaçka 10 saat tamak yemedi mesela. Ya 12 saat tamak yemedi. Uşunda tamak yemey, onun keyin çıdayamay kalsa, biraz yesi buludu, çıdısa tutsu buludu. Atanısına lekin, sen zaten tutmasan bulmaydı, etigen niyet kıygandan keyin de, farz bulmagan bir emelne, farz emeldek muamel kılışı atanın nispeten çok hata. Lekin aynı 12 saat tamak yiyizmey. Ramazan tuttun balam dep manda köndürüşünün üze muş ibadetke kelgüsüne ubanınki künep yakşı çok buluş için alahide faydalı. Eğer bu bana rüzgâr 10 yaş 12 yaş bana ötüyen olsama bunun ecri kimli buldu? Bana olandı, atana olandı, genç kişi olandı, belki anda oldu bunu mesela.
bunun ecri ata-anası buludu. Balığım olmanda Balığım tabii buludu. Balığım buludu. Ata-anasının ki şu bana ajna bir yakşı adam bolsun. Hep alahide tirişçanlık, kıyğanlık için ata-anığımı elbette bunun ecri buludu. Balığımı inşallah ecri buludu. Allah razı olsun. Hürmetli arkadaşlar, bugünkü sohbet hayatına programımız müşahede arkadaşlar. İnşallah bunun için kira katıldı programımızı görüştüren hemen Allah katıldı. Hayırlı hoş aman bulunlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.